بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بجون فزيلة لي كندا في غنبر لرنين أولوغلردن قرآن كريم دا في ذنون يونس عليه الصلاة والسلام تغر suhbatlarni olib boramiz hazrati yunus alayhi salatu va salomning nomlari qur'oni karimning 4 ta joyida keltiriladi boshqa joyda zinnun laqabi bilan sharafli laqab bilan keltiriladi boshqa joyda esa yunus alayhi salomning qissalari keltirilib nomlari zikr qilinmaydi Alloh taolo va inna yunusa la minal mursalin deb marhamat qiladi yunus ba tahqiq payg'ambarlardan edilar demak ilohiy marhamat bilan rabboniy shohidlik va guvohlik bilan hazrati yunus alayhi alayhissalotu vassalom payg'ambar edilar alloh taolo hazrati yunusni iroq diyorining naynavo o'lkasida payg'ambar qilib yubordi Va arsalnahu ila alfin aw yazidun. Alloh aytadi 100 mingdan ko'proq odamga bu kishini payg'ambar qilib yubordim ya'ni bir katta adadga katta bir o'lkaga yunus alayhi salomni payg'ambar qilib Alloh yubordi vahiy nozil qildi farishtalarni tushirdi ilohiy ko'rsatmalarni berdi yunus alayhi salom ham kamchilik qilmasdan butun kuchlari bilan g'ayratlari bilan imkoniyatlari bilan qavmlarni da'vat qildilar qavmni to'g'ri yo'lga boshlashlikka bel bog'ladilar ularga ilohiy va'dalarni ilohiy ko'rsatmalarni rabboniy marhamatlarni yetkaza boshladilar hazrati yunus alayhissalom qancha urinsalarda qavmlarni sarkashliklari ortib borardi yunus alayhissalomga itoatlari nihoyatda kam edi hazrati yunus bilan kamgina odam bir to'da odamgina iymonga kirdi ollohni aytgan yo'liga yurdi hazrati yunus alayhissalom bu holatdan g'azabnoq bo'lib qanday man payg'ambar bo'lsam ilohiy amrni ularga yetkazsam buning evaziga bir narsa so'ramasam ularni dunyoyu oxiratdagi saodatmandlik yo'liga yetaklasamu ular buni nazarpisand qilmasalar nima uchun bundoq deb g'azablandilar qavmlari bilan talashib tortishdilar darg'azab bo'ldilar g'azab otiga mindilar oxiri ularni tashlab sizlarga uch kundan keyin ilohiy azob rabboniy g'azab tushadi deb ularni ogohlantirdilar va o'zlariga iymon keltirganlar bilan chiqib ketdilar yunus alayhissalotu vassalom holat mana shunday bo'ldi demak hazrati yunus va solih odamlar darg'azab bo'lib chiqib ketdilar qavm g'aflatligicha qoldi bu holatni anglagan qavmning rahnamolari peshvolari sardorlari qavmni oyoqqa turg'izdilar qavmni hammasini bir joyga yig'dilar hech kim qolmadi na odamiy zot na hol hayvonlar odamlarni onalar bilan bolalarni oralarini ajratdilar onalari bir tarafga bolalar bir tarafga mollar ham xuddi shunday chorvalari qo'y qo'zilari bir tarafga ularni onalari sigirlar bilan qo'ylar bir tarafga nihoyatda bir katta manzilga katta bir joyga yig'ilib tavba tazarru qilishga tushdilar o'sha onda ustlarida qora bulut keldi qora bulut ularni rahna solib keldi va ularni tazarrulari fig'onlari nolalari butun bir o'sha joyni larzaga soldi bolalar chaqaloqlar yig'isi onalar nolasi buzoqlarning marashi bu yoqdagi sigirlarning uvoz solishi nihoyatda bir dahshatli vaziyatga keldi qora bulut buncha e, vaziyat va ustilardagi qora bulut ularga ollohni rahm marhamati keldi parvardigori olamning inoyati keldi qora bulutlar sekin sekin tarqala boshladi bu olimlar aytadilarki mufassirlar insoniyat tarixidagi yagona bir hodisa payg'ambar chiqib ketsa qavmiga g'azablansa birinchidan qavmi o'zining es hushini yig'sa ulug'lar yurtdan chiqib ketishligi kasofat va falokat ekanligini anglab ularni qaytarish payda bo'lsa yoki qilgan ishlari nechog'lik fojiali halokat ish ekanligini anglasalar alloh taolo yunus surasining to'qson sakkizinchi oyatida deb marhamat qiladi biror shahar yo qishloq aholisi iymon keltirganda edi uning foydasini ko'rar edi yunus alayhissalomni xalqi iymon keltirgach xorlik azobidan qutqazib bir muddat hayot lazzatidan bahramand qildim deb olloh marhamat qiladi demak qora bulutlar tarqaldi qavmning tazarrusini olloh qabul qildi qavm hazrati yunus alayhissalotu vassalomdan qolgan e'tiqod bilan yura boshladilar to'g'ri yo'lga kirdilar hammalari iymon keltirdilar hazrati yunus alayhissalom endi qayerga bordilar qavmdan g'azablanib chiqib ketgandilar alloh taolo hazrati yunus alayhissalotu vassalomni ham holatlarini aytadi yunus alayhissalom bir dengizga bordilar vaanun alloh taolo aytadiki zanun ya'ni yunus alayhissalotu vassalom zinnun g'azablanib chiqib ketdi fazanna alayh gumon qildiki biz unga qarshi chiqmaymiz deb nima uchun hazrati yunus alayhi salatu va iz abaqa ila alayhisalotu vaalom yunus alayhi alayhissalom liq to'la kemaga kirib oldilar bordilar dengizga qarasalar bir kema turibdi dengizga kirishga yaqinlashgan ketish payti yaqinlashgan lekin liq to'la odam joyi yo'q xatar bor xavf bor odam qancha ko'paysa kemaga shuncha xavf paydo bo'ladi yunus alayhissalom kirdilar pulni to'ladilar iltimos qildilar kemaga chiqib oldilar alloh taolo fulkil mashhun deyapti bu yerga ya'ni liq to'la kema kema ancha yurgandan keyin to'fon ko'tarildi to'lqinlar keldi shunda qavm o'sha kemadagilar kelishib narsalarni tashladilar ya'ni kim narsa olib chiqqan bo'lsa o'shani tashladilar kemani yengillatib olishlik uchun lekin u ham foyda bermasdi to'fon u yoqdan bu yoqqa kemani olib kelardi keyin aytdilarki endi qur'a tashlaymiz kimni qur'asi chiqsa o'shani dengizga uloqtiramiz to ba'zi odamlar qurbon bo'lmasa qolganlar najot topmaydi yoki hamma qurbon bo'ladi cho'kadi g'arq bo'lib o'ladi qur'an tashladilarfa fa qur'a yunus alayhi salatu va salomni cheklariga chiqdi qavm aytdilar kemadagilar bu solih odam yaxshi inson qaytib tashlanglar yana qaytib tashladilar yana yunusga chiqdi yana qaytib tashladilar yana yunusga chiqdi yunus, yunus alayhi salatu va salomni kemadan irg'itdilar dengizga tashladilar dengizga tashlaganlaridan keyin faltaqamahul huwa mulim malomatga qolib yunus alayhi salatu va salomni hud katta nahang u yutib yubordi mana shu yerda alloh subhanahu va taolo yunus alayhi salom malomatga qoldi deydi yuqoridagi oyatda gumon qildiki biz unga qarshi chiqmaymiz deb nima uchun yunus alayhissalom zimmalaridagi mas'uliyatni bajargan edilar qavmlarga ilohiy amrni yetkazgandilar nima uchun yana ilohiy malomatga qoldilar nima uchun qur'a u kishiga chiqaverdi baliqning qorniga tushib dengizga g'arq bo'lib halokat yoqasiga kelib qoldilar olimlar aytadilarkim yunus alayhissalom qavmlardan g'azablanib chiqib ketayotgan paytda ilohiy iznni so'ramadilar ilohiy izinga intizorlik qilmadilar ollohdan ko'rsatma kelmay turib chiqib ketaverdilar ollohdan ko'rsatma kelishligi kerak edi olloh taolodan izn bo'lishligi kerak edi olloh bandasiga bir mas'uliyatni yukladimi xususan payg'ambar bo'lsa rahnamo bo'lsa peshvo bo'lsa to ilohiy izn unga kelmasa bu mas'uliyat bu vazifani tashlab ketishligi mumkin emas deb aytdilar payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom o'n uch yil makka ahlining aziyatiga sabr qildilar o'n uch yil har kunlari tahdid bilan o'tardi o'zlariga jonlariga mollariga farzandlariga da'vatlariga sahobalariga payg'ambar alayhissalom sahobalarni habashistonga ikki marta yubordilar payg'ambar alayhissalom sahobalarni madina munavvari tomon yubordilar o'zlari birinchi bo'lib chiqmadilar nima uchun ilohiy izn hali bo'lmagandi bir kuni payg'ambar alayhissalotu vassalom abu bakrni uyiga kirib ey abu bakr hijrat qilishga menga ruxsat berildi makkadan madinaga ko'chib o'tishga menga ruxsat bo'ldi deb olloh taoloning izni va roziligi va ruxsati bo'lganligini payg'ambar alayhissalom aytdi yunus alayhissalotu vassalomnit yutdi kit, kit nahang yutdi alloh taolo ala yunus alayhissalotu vassalomni holatlarini aytib إذ نادى وهو مكظوم يعني غم قيغو غصة بطب بلقن قرن يونس عليه السلام نداء قلد فنادى في الظلمات ألا إله إلا, إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين يونس عليه السلام ظلمت لر إشرا نداء قلد ألا إله إلا, إلا أنت سندن أُزْجَى أزغي إله يوق سن بي poksan men o'zimga zulm qilgan ekanman deb nido qildilar nola qildilar demak yunus alayhissalotu vassalom qilgan xatolarni angladilar tushundilar baliqning qornida nola qildilar baliqning ichiga kirib tasbeh aytdilar la ilaha illa anta dedilar poksan poksan yakkay yolg'izsan men o'zimga zulm qildim deb يونس عليه الصلاه والسلام مرحمات قلب نواليو دؤايو استغفار قلب الله الله تعالى يونس عليه الصلاه والسلام بو التجاال قلده اجابات قلده الله مهربونزا فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين الله اكبر الله تعالى فاستجبنا له دين بزؤنا نوالس نقابل duosini ijobat qildik va na g'am g'ussadan uni xalos qildik ya'ni birinchi g'am olloh taolodan kelgan tanbeh ya'ni ilohiy ruxsatsiz chiqib ketding degani ikkinchi g'am hayotlariga xatar baliqni qorniga qolib ketganlari va mana مِنَ shu g'amdan olloh u kishini xalos qildi demak tasbeh duo tilovat iltijo e'tirof sharofati bilan alloh taolo u kishini mana shu holatdan xalos qildi boshqa bir oyatda fajtabarobb olloh taolo u kishini pokladi solih bandalardan qildi demak yuqoridagi oyatda fastajahu nima qildik uning duolarini qabul qildik uni xalos qildik bu oyatda esa fajtabahu robbuhu olloh uni pokladi duolarini qabul qildi tavbayu tazarrurini ijobat qildi faja'alahu as-solihin o'zining solih bandalarining safiga qo'shdi va mu'minin xuddi shuningdek mu'minlarga ham najot beramiz mu'minlarni ham duolarini qabul qilamiz Alloh yunus alayhi va vassalomni duolarini qabul qilgani singari mu'minlarni ham duolarini istig'forlarni iltijolarni qabul qiladi va ularga najot beradi bu hayotdan yunus alayhi salatu va salomning payg'ambarona hayotlaridan katta darslar ibratli voqealar hayotimiz uchun har bir mu'min musulmon har birimizning hayotimiz uchun kerakli bo'lgan darsu ibratlarni olamiz fosbir payg'ambar alayhi salatu va salomga Alloh ey muhammad robbingni hukmiga sabr qil yunus alayhi va salomga o'xshamagin ya'ni sabrsizlik qilmagin har bir ishda işte Allohning roziligini Allohning iznini Allohning irodasini kutgin bizisiz Allohning iznini qanday bilamiz bizga vahiy kelmasa jabroil nozil bo'lmasa qanday ilohiy rozilik qur'oni karim ilohiy rozilik payg'ambar alayhi salomning sunnatlari bizlarga olloh ikki nurni berdi shu ikki nur biz sizga ilohiy rozilikning eng yuksak ko'rinishi an nurul mastur va nurul birinchisi satrlardagi nur ikkinchisi hayot nuri satrlardagi nur qur'oni karim olloh taolo nimadan rozi nimadan norozi olloh nimaga buyurdi nimadan qaytardi ilohiy nur rabboniy kalom qur'oni sharifda aksini topdi alhamdulillah o'qiyapmiz xususan ramazoniy kechalarda al nurul maur ko'z o'ngimizdagi nur payg'ambar alayhissalotu vassalom qur'oni karimning amaliy tatbiqi bizlarga raufur rahim mehribon zot qilib ko'rsatdilar a rozilik mana shu yerda qur'oni karimda amallardagi roziliklarni alloh aytdi qaytariqlarni ham aytdi xuddi shuningdek allohga iltijo duoning sharofatiyu fazilati innahu kana musabbihin la labisa fi batnihi ila yawmiddin. tasbihu zikru iltijosi bo'lmaganda edi qiyomat kunigacha nahang baliqni qornida qolib ketardi agar iltijosi bo'lmasa tazarrusi bo'lmasa shu g'amda qolib ketardi shu anduhda qolib ketardi baliq qornida qolib ketardi bugun fazilatli kunlarda mag'fira va ramazoniyrma kunlarda turibmiz Alloh bizlarga iltijo qilishlikni zikr qilishlikni duo duoyu iltijolarimiz qabulini nasibu muyassar aylasin olimlar aytadilar baliq qornida tushganlari katta falsafa Alloh buni g'am deyapti mu'min musulmon ham zikr qilmasa tasbih qilmasa Allohga qaytmasa allohga iltijo qilmasa go'yo yoki u ham zulumotlar ichidagi g'amga qolib ketgan bo'ladi Alloh hatmu qur'onlarni qabul aylasin parvardigor duolarimizni ijobat qilsin yunus alayhissalomni g'amdan xalos qilgani kabi bizlarni ham barcha g'amlardan barcha yomonliklardan o'zi xalos aylasin dunyo va oxiratda saodatmandlar izidan boradigan saodatmandlar yo'lidan yurganlardan bo'lmog'imizni nasibu muyassar aylasin vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh